Ochiq osmon ostidagi muzey shahar Ichanqal'aning Ko'xna Ark maydonida Pahlavon Mahmud nomidagi 1-chi xalqaro bahodirlar o'yini musobaqalari davom etmoqda. Ilk bor o'tkazilayotgan sport musobaqasida 20 ta mamlakatdan eng kuchli polvonlar ishtirok etmoqda. Turnir dasturiga ko'ra musobaqaning 1-chi kunida bahodirlar aravani sudrash, sangi jumon toshlarini ko'tarish, 360 kilogrammlik moslamani yelkada olib yurish kabi murakkab shartlarni bajarishdi. Qo'qon aravasini sudrash mashqlari natijalariga ko'ra ukrainalik bahodir Pavlo Kordiyako eng yaxshi natijani ko'rsatdi. Eronlik pahlavon Rezo Gejayetasi mashg'ulotni bajarish sifati va vaqti bo'yicha 2-chi o'rinda va rossiyalik ishtirokchi Aleksandr Kuzmin 3-chi o'ringa erishdi. 2-chi mashg'ulot 140-200 kilogrammlik og'irlikdagi 4 ta toshni ko'tarib moslamaga o'rnatish bo'yicha o'tkazildi. Ushbu nihoyatda mushkul vazifani bajarish har bir ishtirokchidan maksimal darajadagi kuch va iroda talab qildi. Pahlavonlarning har bir harakatini muxlislar qo'llab-quvvatlab borishdi. Ushbu sinovda eronlik bahodir Rezo Gejayetasi 18 soniya natijasini ko'rsatib, g'alabasini nishonladi. Rossiyalik Aleksandr Kuzmin va ukrainalik sportchi Pavlo Kordiyako Rezodan sanoqli soniyalarga ortda qolib, 2-chi va 3-chi natijani namoyon etishdi. Ushbu mashg'ulotni bajarishda qatnashgan mamlakatimiz pahlavoni G'iyosiddin Ahmedov 4 ta toshni ham o'ziga bo'ysundirdi, ammo 43 soniya natijasi unga 5-chi o'rin sohibi bo'lishiga imkon berdi. Maxsus moslamani yelkada olib yurish musobaqasida ham yana ukrainalik polvon tengsiz deb topildi. 2-chi natijani ham yurtimiz Sergey Trubitsin va 3-chi natijani eronlik Rezo pahlavon ko'rsatdi. Musobaqalarning 2-chi kuni Xiva temir yo'l vokzali hududida davom qildi. Bu yerda pahlavonlar teplovozni sudrash bo'yicha o'z mahoratini namoyon qilishdi. Ushbu nihoyatda murakkab mashg'ulotni hamma bahodirlar ham eplay olishgani yo'q, chunki ko'p tonnalik lokomotivni sudrashning o'zi bo'lmaydi. Bu shartni bajarishda yana ukrainalik pahlavon Pavlo Kordiyako 1-chi o'rin sohibi bo'ldi. Mamlakatimiz sportchisi Sergey Trubitsin kichik farq bilan 2-chi natijani ko'rsatdi. 3-chi natija Braziliya vakili Menetses dos Santos Wagnerga tegishli deb e'tirof qilindi. Shu kunning o'zida o'yinlar dasturiga ko'ra pahlavonlar mo'ynoq langarini ko'tarib yurish, Xiva ustunlarini ushlab turish, Jaloliddin Manguberdi va Amir Timur qilichlarini ko'tarib ushlab turish mashg'ulotlarida musobaqalashdilar. Xorazm viloyat hokimligi, Xorazm Mamun akademiyasi va Urganch davlat universiteti tashabbusi bilan Pahlavon Mahmud buyuk allamo va kurashchi mavzusida xalqaro ilmiy konferensiya tashkil etildi. Mamun akademiyasida o'tkazilgan anjumanda ilmiy tadqiqot muassasalari xodimlari, oliy o'quv yurtlari professori o'qituvchilari, jamoat tashkilotlari vakillari hamda Pahlavon Mahmud xotirasiga bag'ishlangan bahodirlar o'yinlari turnirini yoritish uchun tashrif buyurgan ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok qilishdi.